Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Azizler, sizler bilen Bahtiyar Aile Türkümü'deki sohbetlerimizle devam ettirişten gayette memnunumuz. Allah Subhanahu ve Teala berçelerimizge bu işini asan ve menfaatli kılacağım bulsun. Töytügeb, dua fatihalar bulup, kelin köyler özlerge ecretirgen hanelerge kirip, birge yaşasını başlagellerden keyin, indi aile hakiki manada yüzəgə çıxan bolada müsəlman cəmiyyətində yeni bir ailə qurulğan bolada. Ana indi kelin kuyovlar er-xatın bolub birgəlikdə ailədə həyat keçirishni başlaydılar. Həqiqi ailəvi həyat ana oşa nöqtədən başlanadı. Ailə həm kiçik bir cəmiyyət dastlab ikki kishidan iborat bo'lgan bo'lsa ham, keyinchalik ular katta oila doirasiga, ota-onalari, qavmi qarindoshlari doirasiga qo'shiladi. So'ngra Alloh subhanahu va taolo lutfi karam ko'rsatib, kelin-kuyovlarga farzand ato qilsa, oila doirasi asta-sekin ko'payib va kengayib ham boradi. Ana shu ma'noda oiladagi o'zaro munosabatlar, oilada erning o'rni nimadan iborat, uni qanday haq-huquqlari bor, qanday mas'uliyat, majburiyatlari bor, ayolning oilada tutgan o'rni qanday, uning oiladagi haq-huquqlari-yu mas'uliyat, majburiyatlari kabi gaplarda juda katta bir ahamiyat bor. Mana shu narsalarni belgilash, ularga rioya qilish ma'nolari oilaning baxti, saodati yoki aksi bo'lishini bosh sababchilari bo'ladi desak xato qilmagan bo'lamiz. Bu borada gap yuritadigan bo'lsak, qadimdan barcha jamiyatlarda eng bosh savol oilaning boshlig'i kim bo'ladi degan savol bo'lgan. Qadim zamonlardagi ba'zi bir jamiyatlarda oilaning boshlig'i ayol kishi bo'ladi degan javob ham bo'lgan. Bunga chegaralangan tor bir doirada va ma'lum bir vaqtda amal ham qilingan. Bu faqat tarix sahifalaridagi xabarga aylanib qolgan haqiqatdir. Boshqa bir zamonlar va makonlar jamiyatlarda oilada er-xotin teng huquqlidir degan umumiy gap tarqalib qolgan. Bu ham demak ma'lum bir doiradagi tafakkurdagi insonlarni oila bo'yicha o'zlari joriy qilgan hukm deb qabul qilinadi. Bu hozirgi kunda ayniqsa islomdan bexabar bo'lgan xalqlarda keng tarqalgan gaplardan bittasi hisoblanadi. Musulmon xalqlar uchun esa bu masalani javobini Alloh taoloning o'zi yechib bergan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم erkaklar ayollarga rahbardirlar. Alloh ulardan ba'zilarini ba'zilaridan fazillik qilib qo'ygani uchun va mollaridan ya'ni erkaklar mollaridan sarflaganlari uchun. Ushbu oyati karimani hukmiga muvofiq
musulmon oilada er rahbar bo'ladi. Uning rahbar bo'lishini ikki sababi bor. Bittasi Alloh bergan fazl yuzasidan. Ikkinchisi esa oila qurish va oila tutishda barcha sarf xarajatlar, nafaqalar uni zimmasiga yuklanganligi uchun. Alloh bergan fazl deganda Alloh erkakka alohida, ayolga alohida fazl berib qo'yganligini eslab o'tishimiz kerak. Bu yerda erkak fazilligi, ayolning fazli yo'q degan ma'no mutlaqo bo'lmasligi kerak. Alloh taolo erkakka erkaklikka xos fazillarni bergan. Bu erkakning tana tuzilishida, kuchi, quvvatida, sabr bardoshida, og'irliklarni ko'tarishida va boshqa demak xususiyatlar, erkaklik xususiyatlaridagi fazil bo'ladi. Alloh taolo ayollarga ham o'zlariga yarasha fazilni bergan. U fazilga erkaklar umuman sazovor bo'lishlari qiyin narsa. Yumshoqlik, latofat, mehr ko'rsatish ma'nolari va shunga o'xshagan ayollarni o'zlariga xos erkaklardan ustun qilib turgan fazillari bo'lib, ana o'sha fazillari bilan ayollarning ayolliklari yuzaga chiqadi, latofatlari yuzaga chiqadi, erkakdan bir muncha narsalarda afzal bo'lib turadilar. Ana o'sha erkaklik fazillari va ayollik fazillarini oladigan bo'lsak, erkaklik fazillari oilaga rahbar bo'lish mas'uliyatini ularni zimmasiga yuklaydi. Bundan bizi dinimizdagi oilaga rahbarlik deb atalmish mas'uliyat erkaklarda bo'lishini ko'rsatadi va bu erkaklarni jabr sitami, xohlagan narsasini istaganicha qilishi, qo'l ostidagilarga istagan muomalasini qilib, o'zi xohlaganidacha yurishi kabi jabr sitam, zulm, istibdod ma'nosidagi rahbarlik emas, balki oila va uning a'zolarini mas'uliyatini ko'tarish uchun yuklatilgan majburiyat deb anglashimiz kerak. Musulmon erkakni oilaga rahbar bo'lishini. Musulmon erkak oilaga rahbar o'laroq oila a'zolari eng avvalo ayolini nafaqa bilan ta'minlaydi. Ya'niki uy-joy, kiyim-kechak, oziq-ovqat va yashashga ketadigan barcha sarf xarajatlarni erkak oila rahbari o'laroq o'z zimmasiga oladi. Alloh uni zimmasiga shuni yuklagan. Shuningdek, oilani himoya qilish, kerak bo'lsa oila va oila a'zolarini sharafi uchun o'zini qurbon qilish kabi erkaklarga xos kuch-quvvat, sabr, matonat, bardosh, og'irlikni ko'tarish kabi xislatlarga xos vazifalarni yuklatilib, endi sen oila rahbarisan, shularni bajar deyilgan. Teng huquqliman deb aytayotganlarda mana shu holatlar yo'q. Er ham, xotin ham biz oilada teng huquqlimiz deyaroq xohlaganini qilib, bir-biriga qarshi chiqishi, mas'uliyatni zimmasiga olmasligi va boshqa ko'pgina muammolar kelib chiqishi hozirgi kunda ko'rinib turibdi, bilinib turibdi. Hamma buni demak guvohi bo'lib turibdi. Bizning dinimizda esa har kim o'zini nimadan mas'ul ekanligi, vazifasi nimadan iborat ekanligini o'zi tanlab olgan emas yoki boshqa taraf bergan emas, balki hammani ustidan turadigan Alloh taoloning o'zi erkakni ayolni erkak ayol qilib yaratgan zotning o'zi erkak nimalarga imkoni borligi, nimalarga imkoni yo'qligini e'tiborga olib, ayolning nimalarga imkoni boru, nimalarga imkoni yo'qligini e'tiborga olib, o'zi vazifalarni taqsimlab bergan.
Ana bir oilada eri xotin bo'lib yashayotgan erkak ayollar Alloh ularga taqsimlab bergan vazifani sharaf bilan ado etib borsalar, oilalari baxtli bo'ladi, saodatli bo'ladi, xayrli, barakotli bo'ladi. Ana shu bilan birga yana erkak ayollar oilada birga yashar ekanlar, oilani umumiy mas'uliyati ikkovlarga tushishi bor. Oiladagi umumiy holatni yaxshilash ma'nosidagi o'zaro munosabatlarni olib borish ma'nosida bular sherik bo'ladilar. Ana o'sha demak ma'nolarni biz yaxshi bilib olsak, juda ham bir oila uchun yaxshi sharoit yaratilgan bo'ladi. Avvalgi demak holatlar, ya'ni ki islom ko'rsatmalariga zid bo'lgan holatlardan kelib chiqadigan barcha noxushliklar, nojamliklar oiladagi demak kelishmovchiliklarni bartaraf qilish ishlarida mana shu ma'lumotlar demak foyda beradi. Erkakni musulmon oilada rahbar bo'lishining ikkinchi sababi Qur'oni Karimdagi oyatdagi kelgan sababi erkak kishini demak moliyaviy sarf xarajatni barchasini uni zimmasiga yuklatilganligi uchundir. Oila qurish uchun ketadigan sarf xarajatlarni barchasini ham erkak qiladi. Bu sarf xarajatlar sovchi yuborish, sovchini yo'l kirasi, sovchi oboradigan sovg'a salomni sotib olish uchun kerak bo'lgan mablag' kabi narsalardan iborat bo'ladi. Keyinchalik ham oila qurish va oila tutish bo'yicha qilingan barcha sarf xarajatlar, qilinadigan barcha sarf xarajatlar oila rahbari bo'lganligi uchun erkakning zimmasiga yuklatiladi. Bunga kelinga beradigan mahr ham kiradi. Kelinning nafaqasi ham kiradi. Buni avvallari ham aytib o'tdik, keyin ham inshaalloh aytib o'tiladi. Nafaqa deganda kelinni turar joy, kiyim kechak, oziq-ovqat va hayot taqozolari uchun ketadigan barcha sarf xarajatlar bilan ta'minlash ma'nosi ko'zda tutiladi. Ana mana shu haq-huquqlarni aynan belgilab berilishi siz bilan biz mu'min musulmonlarni saodatimizdir. Ana shunda bir-biri bilan talash bo'lmaydi. Bir-birini ishiga aralash ham bo'lmaydi. Sen uni qilishing kerak, men buni qilishim kerak degan tortishuvlar ham bo'lmaydi. Hammani, har bir shaxsni, erning ham, xotinning ham vazifasi ma'lum. Bu vazifa shariat tomonidan yuklatilgan vazifa. Ana o'shaning uchun shariatimiz menga erligim uchun mana shu narsalarni mas'uliyat qilib yuklatgan. Men bu mas'uliyatimni sharaf bilan to'g'ri va sidqidildan yaxshi niyat bilan amalga oshirishim kerak deb yashayotgan er ana shu mas'uliyatni ado etish uchun xizmat qilayotgan er demak har bir qilgan narsasiga ajr oladi, savob oladi va oilasi baxtli, saodatli bo'ladi. Shuningdek ayol ham men oilaning ayoli o'laroq menga shariat yuklatilgan vazifalarni bajaryapman. Oiladagi vazifamni sharaf bilan ado etishni yaxshi niyat bilan olib boryapman deb ixlos bilan o'zini oiladagi ayollik vazifasini bajarar ekan, ana shu vazifani bajargani uchun o'ziga obro, oilasiga tinchlik, baxt, saodat kelishi bilan birga haligi ayolga Alloh taolo tarafidan ajr, savob yozilib boriladi. Bu degani, mana shu ko'rsatma asosida yashagan erkak ayollarning bu dunyosi baxtli, saodatli bo'ladi va shu bilan birga oxiratning baxti uchun, oxiratning saodati uchun ajr, savoblarni ham jamg'arib borishadi deganidir. Ushbu haqiqatlarni har bir oila, har bir erkak, har bir ayol chuqur anglab yetishlari,
ularga ishonchi komil bo'lishi va o'sha taraflar asosida yashab borishlari kerak bo'ladi. Inshaalloh, kelajak suhbatlarimizda erning, ayolning har birining alohida vazifalarini bir-bir aytib o'tishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga oiladagi vazifalarimizni yaxshilab anglab olish va o'sha anglangan diniy ta'limotlarga ixlos bilan amal qilishni nasib etsin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.